YouTube, what's going on? Assalamu alaikum hammaga, Sepper House kanaliga xush kelibsizlar. Bugun Raymond Murphy'ning Essential Grammar News, ya'ni Qizil Murphy'dan 65-yunitni tushuntirib beraman. AN mavzusi ekan. AN mavzusi bu demak indefinite article deb nomlanadi. Indefinite article bu noaniq article degani. Noaniq artikllar ingliz tilida ikkita hisoblanadi. Bular A va N artikllari. Demak, shularni tushuntirib beraman. Okay, now let's look at this section, A section. All right. He has got a camera. He's got a camera. Unda kamera bor. Nechta kamera bor? Bitta kamera bor. Shuning uchun a camera deb yozilgan. She's waiting for a taxi. U taksini kutyapti. Unga bitta taksi kerak. Ikkita emas, bitta mashina kerak. Taksi mashinasi va shu yetib kelsa, shu o'sha kelsa, o'shanga chiqib ketmoqchi. Shu uchun she's waiting for a taxi deb yozilgan. Okay, it's a beautiful day. Ajoyib kun deb aytyapti. Nechta kun? Bitta kun. Shuning uchun a beautiful day deb ishlatilgan. Yaxshi. A one thing or one person degan. A qachon ishlatiladi? A bu otlardan oldin ishlatiladi. Ot birlikda bo'lishi kerak. Va ot sanaladigan bo'lishi kerak. Chunki sanalmaydigan otlar ham bor. Sanalmaydigan otlar ular bitta yoki ko'p bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun ular oldida hech qanaqangi, demak, A yoki N aytaylik, artikllari ishlatilmaydi. Xo'p. A bu bitta odam yoki bitta narsa ko'rinishda ishlatilishi mumkin, ya'ni bitta deb tarjima qilinishi mumkin. Masalan, Rachel works in a bank. Rachel bitta bankda ishlaydi. Not in bank. In bank bu xato hisoblanadi. Rachel bitta bankda ishlaydi. Bitta bank. 10 ta bank bor, o'shaning bittasida ishlaydi. Can I ask a question? Can I ask one question? Savol, bitta savol bersam maylimi demoqchi. Not ask question. Okay. I don't have a job. Ishim yo'q deyapti. At the moment, ayni paytda. Ya'ni har bitta odamda kamida bitta ish bo'ladi. Endi kimlardadir ikkita ish bo'lishi mumkin, lekin o'zi umuman olganda bitta odamda bitta ish bo'ladi. Shuning uchun aytyaptiki, I don't have a job. Mening ishim yo'q, deyapti. Ya'ni kasbim yo'q demoqchi. Endi mutaxassisligi nimadir bo'lishi mumkin, lekin mutaxassisligi bo'yicha uning ishi yo'q. Ayni paytda. Okay. There is a woman at the bus stop. Demak, ostanovka, avtobusni ostanovkasida bitta ayol turgan ekan. Shuni aytyapti. There is a woman at the bus stop. One woman desa ham bo'ladi. Yaxshi. Now B section. N not A before A E I O U deyapti. Yaxshi. Undosh tovushlardan oldin, undosh tovush bilan boshlanadigan so'zlardan oldin A ishlatiladi. Masalan, a bank, B, a question, K, a job, J, a woman, woman, V, tovush. Bu tovushlar, tovush deyapman, bu tovushlar undosh tovush hisoblanadi. Yaxshi, lekin unli tovush bilan boshlanadigan so'zlardan oldin N artikli ishlatiladi. Do you want an apple or a banana? I'm going to buy a hat and an umbrella. There was an interesting program on TV last night. Yaxshi. An apple, a banana, a hat, an umbrella, an interesting program. Program so'zi, mana shu joyda bitta narsani tushuntirib o'tib ketay. Aslida program so'zi, aytaylik, interesting yo'q. There was a program on TV last night. A program bo'ldi. Endi qanaqangi programma? Teledastur bo'lgan, qanaqangi teledastur bo'lgan? Qiziqarlimi? Qiziqarli emasmi? Qiziqarli bo'lgan ekan. Qiziqarli sifat so'z turkumini ishlatilgan. Shuning uchun undan oldin artikl ishlatilyapti va interesting so'zi i unli tovush bilan aytilishi sababli
an interesting problem bu konuya. Agar demek oldan oldun sıfat işletiladigan bo'lsa, sıfattan oldun artikel qo'yiladi, oddan oldun qo'yilmaydi. O'sha artikel sıfattan oldinga o'tib ketaveradi. Bitta bo'lsa bitta sıfat, ikkita bo'lsa ikkita sıfat. Dan oldun oldinga o'tib ketaveradi. Farqi yo'q. O'zi umuman olganda ko'p bilan 3 ta ishlatish mumkin. 3 ta ishlatsa tuzuqroq bo'ladi. Mayli, u keyin boshqa mavzu, uni keyin tushuntirib o'taman. Endi tovush deb bir necha marta urg'u berib aytdim. Farqi shundaki, unli undosh tovush bilan boshlanadigan so'zlar bor, lekin ular birinchi harfi talaffuz qilinmaydi. Masalan, h, ha tovushi talaffuz qilinmaydi. Ya'ni hour, soat, bir soat, an hour so'zi h yoki ha talaffuz qilinmaydi va shuning uchun n a hour deyilmaydi-da, an hour deyilishi kerak. An artikel ishlatiladi. Va yana mustasno joyi bor. U harfi u deb o'qiladi va a deb o'qiladi. A deb o'qilsa an umbrella, an ishlatiladi. U deb o'qilsa a university, a ishlatiladi. Pronounced as u, mana u pronounced university deb talaffuz qilinadi deyapti. A European country, pronounced European. Yani, y bilan u. Latinchadagi aytaylik, latinchadagi y bilan u, yoki kirilchadagi y bilan u'ni ko'zingizning oldiga keltiringlar. O'shanaqa u paydo bo'lyapti. Va European degi i o'qilmayapti. Silent letter hisoblanadi. Ruschada glukhoy deyiladi-ku, o'qilmaydigan tovushli. Yaxshi, tushunarli degan umiddaman. Va yana bitta kichkina qoidacha bor. Another degan so'z bor. An plus other is one word. Bu bitta so'z hisoblanadi. Another degani yana bitta, yana boshqa deb tarjima qilinadi. Can I have another cup of coffee? Can I have another cup of coffee? Yana bir chashka, yana bitta, qo'shimcha, yana bir chashka kofe ichsam maylimi deb so'rayapti. Demak, bir chashkani ichi bo'lgan va yana bir chashka so'rab iltimos qilib olyapti masalan. Yaxshi. Demak, another bu yana bitta deb tarjima qilinadi. C sectionga o'tamiz. An we use an when we say what a thing or a person is. Narsani yoki odamni xarakteristikasini aytmoqchi bo'lsak yoki nimaligini aytmoqchi bo'lsak, an dan foydalanamiz. For example, the sun is a star. Quyosh bu yulduz deyapti. Demak, yulduz turkumiga kirar ekan. Football is a game. Futbol bu o'yin deyapti. Dallas is a city in Texas. Dallas bu shahar, shahar nima u shahar ekan. Dallas cho'l emas ekan, aytaylik. Balkim Dallas degan cho'l ham bordi. Cho'lmas ekan, ko'lmas ekan, daryo emas ekan, shahar ekan. Shuning uchun Dallas is a city in Texas. Demak, Texasdagi shahar ekan. A mouse is an animal. Demak, sichqon bu hayvon. It is a small animal. U kichkina hayvon deyapti. A ishlatilgan. Joey is a very nice person. Joey juda yaxshi inson deyapti. Demak, Joey'ga xarakteristika berilyapti, u yaxshi inson deb aytilyapti. We use an for jobs. Keyingi qoida va oxirgi qoida kasblar oldidan e ishlatiladi yoki an ishlatiladi. Masalan, I'm a dentist deyapti. I'm a dentist. Man tish shifokoriman deb aytyapti. Yaxshi. Right, okay. Let's read the examples. What's your job? I'm a dentist. Not I am dentist. I'm a dentist. I'm a dentist. E'tibor beringlar, e nima alohida o'qimayapman-da, I'm a. I am a dentist. M va A'ni qo'shib aytib ketyapman. I am a dentist. Right. What does Mark do? He's an engineer. He's an. Ko'ryapsizmi? He's an-ni qo'shib aytyapman. He's an engineer. He's an engineer. An engineer. Hattoki an engineer. An engineer. He's an engineer. Demak, he's an z va n boshlanishi shunaqa, shuning uchun mana bu joyda qo'shilish bor. He's an engineer.
an engineer. All right. Would you like to be a teacher? Would you like to be a teacher? To be a. Would you like to be a teacher? Okutucu boluş haklısın deyip soru yaptı. Beethoven was a composer. Okay. Picasso was a famous painter. Yaxşı. Are you a student? Deyip soru yaptı. Yaxşı. Demek kasplar oldu da. A yok ki N işletemiz. Exercise 1. Write A or N. Tuğuş yüge xarab. A yok ki N'ni yazıp çıkış gerek. Masalan an old book. Unli tuğuş bu genliği üçün N işletirgen. O halkoza yazıp çıkasılı. What are these things? Bu narsalar nema deyaptım. Yazılgen. Qavuz içide. Box içide. Choose from the box. Box içide sözle berilgen. Şu an yazıp çıkışıyla gerek. A dog is a bird. Karakteristika deyandı mı? Boyagi. Ahirgi qaydalardan. Bittesi de. Birincisi deydi. A carrot is a nema. A carrot is a sabzi nema. Şunu yazıp çıkasıyla. Okup çıkasıyla. Bilmeyen sözüylerini lugattan tercüme kıl. Oliyle. What are their jobs? Ularning kasblari nima deyapti. Endi ularning kasbini yozib chiqish kerak. Choose from the list, complete the sentences. List mana bu listdan, demak, tanlab yozishingiz kerak ekan. Xo'p, birinchisi she is a dentist mana. Demak, tish doktori ekan, shuning uchun yozib qo'yilgan. She is a dentist deb. All right. Xo'p, bu hokazo kasblarni yozib chiqasizlar. Exercise 4. Write sentences, choose from the two boxes, use a and where necessary. Yaxshi. İkita boxda sözlər berilgan, sözlər jamlanmasa deylik. İkita boxda sözlərni birləşdirib gap tutuş kerak. Masalan, I want to ask you question sözü birləşdirilgan, questionni oldin a qoşub qoyilgan. I want to ask you a question degan. Yaxshi. Endi where necessary degani qayerda zarur bo'lsa degani bu. Qaysi joyda a yoki n zarur o'sha yerga ishlatgan deyapti. Aniqrog'i otlarga qarab chiqadigan bo'lsak, otlarning hammasi birlikda va sanaladigan otlar, har bitta otni oldida, bu box ichidagi otni oldida a yoki n ishlatish kerak, chunki hammasi birlikda turibdi. A yoki n ni ishlatishni to'g'ri tanlasanglar bo'ldi, ya'ni tovushiga qarab. All right. Yaxshi. Bugungi mavzu an indefinite articles. Tushunarli degan umiddaman. Xo'p, demak. Videoni yaxshilab o'rganib chiqinglar, mavzuni yaxshilab o'rganib chiqinglar, videoni tomosha qiling. Xo'p, kerakli joylarni to'xtatinglar, ovoz chiqarib o'qinglar, talaffuzga ham e'tibor berishni bo'yi kerakli joylarda aytib ketdim. Yangi so'zlar bo'lsa, yangi so'zlarni, demak, daftarga yozib olamiz, vocabulary copybookga yozib olamiz va so'zlarni yodlaymiz. Mashqlarni bajarib chiqamiz. Kitobning oxirida ensel quiz bor, undan albatta tekshirib chiqamiz. Avval oldin mashqni bajaramiz-da, keyin tekshiramiz. O'zingizlarni o'zingiz aldamanglar. Mashqni bajarmasdan turib, ensel quizga qarab nimadir qilishga harakat qilmanglar, uni foydasi yo'q. All right. If you have any comments, please leave your comment in the comment section and consider subscribing to my channel and you can share with your friends, share about my channel with your friends. Have a nice day, everyone. Bye-bye. I love you all. Take care.